Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Assalatu vassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum qadrli arab tili ixlosmandlari. Sizlar bilan Miftah Arabiya kitobimizni silsilaviy darslardan 9-chi vaqtga keldik. An-nazofatu val anaqo. Poklik va tozalik desak bo'ladi. Poklik va nazokat desak bo'ladi. Mufrodotlar: nazofatun tozalik, anaqotun poklik. yoki bo'lmasa nazofatun poklik deb turib, anaqotun tozalik. Uslubun uslub tarz, mazharun ko'rinish, inayatun e'tibor, ta'arruqun terlash, avsohun kirlik, iflosliklar, axloqun rofiatun yuqori saviyadagi axloqlar, vasiqun min nafsihi o'ziga ishongan, yatahammalu mas'uliyatihi mas'uliyatlarini bo'yniga oladigan, zimmasiga oladigan, ihtamma e'tibor bermoq, ertada kiymoq, qo'llama tirnoqlarni qisqartirmoq, istaxdama foydalanmoq. Matnimiz: al-ihtimamu bin-nazofati wal-anaqati daruriyyun likulli nas. Tozalik va poklikka e'tibor bermoqlik har bitta inson uchun zaruriy bo'lgan narsadir. Va kulluna nuhibbul allazina yahtamuna bi-nazofatihim shakhsiyyati va anaqatihim. Va biz hammamiz yaxshi ko'ramiz kimlarni? Shunday shaxslarniki o'zlarining pokliklari, shaxsiy tozaliklari va pokliklariga e'tibor beruvchi kishilarni. Wal anaqatu wan nazofatu hiya uslubul hayati va tariqati tafkirin va axloqun rafi'atun. Va tozalik va poklik bu hayot tarzidir va fikrlashning yo'lidir. Fikrlashga olib boruvchi yo'l deymizmi? Va axloqni yuksakligidir. ولكي تكون شخصا عميقا ونظيفا يجب عليك الاهتمام بثلاثة أمور. وسيز pok kishi va toza kishi bo'lishingiz uchun sizga 3 ta ishga e'tibor bermoqligingiz kerak bo'ladi. Avvalan, anaqatul mazhar, ko'rinishni tozaligi. Va kullu insanin yajibu alayhi an yahtamma bih. Har bitta insonga o'zini sochini tarashligiga e'tibor bermoqligi kerak. Tasrihati sha'r degan soch tarash. Yajibu an taqussa fayajibu an taqussa sha'raka kulla shahrin aw shahrayni kay yabqa murattaban. Sochingizni har oyda yoki har 2 oyda bir qisqartirmoqligingiz kerak bo'ladi, sochingiz tartiblangan holatda qolmoqligi uchun. كما يجب عليك أن تختار القصة التي تناسب شخصيتك أيضا. Xuddiki, yani nima vojib bo'ladi desa, mana shu sochingizni tarash tartibli qolishingizga, mana shu sochingizni qisqartirishingiz shart bo'ladi. Xuddi o'zingizni shaxsiyatingizga mos keladigan soch turmagi tanlaganingiz kabi. Ya'ni o'zingizni shaxsiyatingizga mos bo'lgan soch turmagi tanlashingiz kerak. Va an tusarriha sha'raka bitasrihatil munasiba. Va sochingizni chiroyli taramoqligingiz ham sizga lozim bo'ladi. O'zingizga mos keladigan. Amma mazharul wajhi fa yashmalul ihtimam bish-sharibayni wal lihya idofatan ila tasrihati sha'ri allati zakarnaha. Ammo lekin yuzingizni tuzilishi, yuzingizni ko'rinishiga keladigan bo'lsak, bu mo'ylovlaringiz va soqolingizga e'tibor bermoqligingizni o'z ichiga oladi. Bunga qo'shimcha qilib aytishimiz mumkinki, yuqorida biz zikr qilgan soch tarashlikni. Ixtiyorul malabisi bi aynayati. Xo'p, anaqatul mazhar o'zi 3 ga bo'lindi. Kishi nazif va aniq bo'lishi uchun mana bu 3 ta ishni qilish kerak. Shu 3 ta ishdan birinchisi anaqatul mazhar ham 2 ga bo'lindi. Bittasi soch tarash bo'ldi, bittasi yaxshi kiyimlarni tanlash. Ya'ni ihtiyorul malabisa bi aynayatina, e'tibor bilan kiyimlarni tanlamoqlik. Ihtiyoril malabisi bo'ladi, alif lam kiryapti. Shuning uchun g'ayri mutarrifga chiqadi. Fatida'u malabisa aniqatin va murattabatin amrun muhim. Toza kiyimlarni kiymoqligingiz va tartibli kiyimlarni kiymoqligingiz bu muhim ish.
فعلى سبيل المثال مثال için إذا ذهبت لعيد ميلاد صديقك لا ترتدي ملابس رسمية. Agarda do'stingizni tavallud kuniga, bayramiga boradigan bo'lsangiz, rasmiy kiyinmang. بل اختار ملابس ملائمة للمناسبة فكلما كانت ملابسك بسيطة كان ذلك أفضل. Balki siz tanlayki qanaqa kiyim mana shu munosabatga mos keladigan. Tug'ilgan kunmi rasmiy kiymaslik kerak. Misol uchun biron bir tadbirga borilyaptimi, u yerda rasmiy kiyish kerak. Mana shu munosabat qanaqa munosabat bo'lyapti, o'shanga mos kiyish kerak. Har qachonki oddiy kiyinmoqligingiz bu eng afzal bo'ladi, bachkana bo'lib ketmasligi. Endi kishi aniq va nazif bo'lishligi uchun qilinishi kerak bo'lgan ikkinchi ish nazofatul jism, tanangizni pokligi. Hatta yakuna jismuka nazifan yajibu an tahtamma bil umur al-atiya. Sizning jismingiz pok bo'lishligi uchun kelayotgan quyidagi ishlarga rioya qilmoqligingiz, ishlarga e'tibor bermoqligingiz kerak. الاستحمام حمام qabul qilishlik. يجب عليك في فترة الصيف أن تستحم يوميا بسبب التعرق الكثير. Yoz kunlarida kuniga istihmom qilishingiz, ya'ni kuniga hammom qabul qilishingiz kerak. Nima uchun desa, bisababi taroqqil kasir, ko'p terlashlik bois. Va fi shitayi maratayn usbu'iyyan, haftada 2 marta qishda bo'ladi. Qishda haftada 2 marta yetadi. Taqlimul azafir, tirnoqlarni qisqartirishlik. Azafiru tawilatu tatajamma'u taha al-awsaq. Uzun tirnoqlar o'zini tagida kiradi. وهذه الأوساخ تنتقل إلى جسم الإنسان عندما يأكل فيصاب بالمرض. Kir yig'adilar va bu narsa insonni jismiga kiradi. Qachon desa, yeyotgan paytda. Qo'ldan yeymiz, insonni jismining ichiga tirnoqning tagidagi kir kiradi. Va mana shu tirnoqdagi tagidagi kir kirgandan keyin undagi bakteriyalar sabab kasallikka uchraydi. غسل اليدين يجب غسل اليدين قبل الطعام وبعده دائما إضافة إلى غسلها بعد الخروج من المرحاض. Qo'lni yuvmoqlik har bitta kishi uchun vojib bo'ladi, shart bo'ladiki, nima? Ovqat yeyishlikdan oldin va ovqat yeyishlikdan keyin doimo qo'llarni yuvishlik. Bunga qo'shimcha qilsa bo'ladiki, hojatxonadan chiqqandan keyin ham qo'llarni yuvmoqlikni. Tanziful asnan, tishlarni tozalash. Yajibu tanziful asnani qabla ta'ami va ba'da. Ovqat yeyishlikdan oldin va keyin. Va qabla nawm, uxlashdan oldin. Va ba'da al-istiqoz, turgandan keyin. Tishlarni tozalamoqlik vojib bo'ladi. Nima uchun? Lihifazi ala sihhatil asnan. Tishlarni sog'lomligini himoya qilmoqlik uchun ovqatdan oldin va keyin, uyqudan oldin va turgandan keyin tishlarni tozalamoqimiz kerak ekan. Inson aniq va nazif bo'lmoqligi uchun uchinchi ish adabul kalam, to'g'ri gapirishlik, kalomni chiroyli qilishlik, va lug'atul jasada, tana tuzilishini ham, ya'ni tana tilini ham yaxshilash. Shaxsul aniqu adatan wasiqun min nafsihi. Pokiza yuradigan odam odatda o'ziga ishonadi. Va hadiun, osoyishta, spokойный, va yahtamu bil ahar, boshqalar bilan ham e'tibor beradigan, boshqalarga ham. Va yatahammal mas'uliyatihi bi shaklin kamil, to'laqonli o'zini mas'uliyatlarini ko'taradi. Mas'uliyatli keladigan joyda o'zini mas'uliyatini his qiladi. Ulikay takuna aniqan fi kalamik. Kalomingizda chiroyli, xushbichim bo'lmoqligingiz, nazokatli bo'lmoqligingiz uchun va tana tuzilishi, tana harakatlaringizda chiroyli bo'lmoqligingiz uchun alaykum, sizga kerak bo'ladi, lozim bo'ladi nima? Anta tahaddasa ma'laqoyina behudu. Boshqalar bilan osoyishta gaplashishlik, past ovozda deymizmi? O'ziga ishongan holda. Va anta tawasala ma'ahum bi'aynayka. Va ular bilan ko'zingiz orqali robita bog'lamoqligingiz. Ya'ni ulardan ko'zingizni uzmasligingiz, gapirayotganingizda ularga ko'z bilan boshlashingiz. Wala tastaxdim yadayka kaseeran asa'al hadis. Ko'p gapirayotganda gapirish davomida qo'lingizni ko'p ishlating.
كما يجب عليك أن تهتم أيضا بطريقة جلوسك ومشيك. xuddiki yurish turish, yurish o'tirish turishda e'tibor bermoqligingiz lozim bo'lgandek, mana shu ishlar ham sizni qilmoqligingiz lozim. Vallohu a'lam bis-savob.